Dostlar selam. Selam. Biz qabat sizning bilan. Biz tezzaryadkaga hazır. Mening dostlarım gimnastkalar. Men ulardan bir necha layfhak o'rgandim. U layfhaklar bilan sizning bilan da bo'lishim kerak. Ketdik. Birinchi kuniga bek yengil. Bizga iyalarga oyoqlarni quchoqlarga ham shul ravishli 7 sekund turishga kerak. Onları 8 degach basamiz. Ayaklarınız kızadır, anlayayım. Minikiler de kıza. İkinci kuniga ko'shamiz. Bir oyoqni olga qo'yamiz da, qo'llarni belga qo'yib, shugalaymiz. Oldagi oyoq bizning tirak oyoq bo'ladi. Shul ravishda biz osqa-osqa terbalamiz. Üçüncü kunugini ishlar uchun bizga o'tirishga kerak. Biz oyoqlarni kubalak simon etib qo'yamiz da, ularni tez-tez harakatlantiramiz. Ketdik. Dördüncü kunugini yasar uchun bizga oyoqlarni suzirga, ham ularga yotirga kerak bo'ladi. Shulay 7 ga qadar sanagan shegatamizda 8 degach turamiz. Ketdik. Dostlar, bugunga shunday natijali tezzaryadka. Bizning bilan bo'ling'iz, bizning bilan tezzaryadka yasag'iz. Bugunga biz sizning bilan sog' bo'lishamiz. Sog' bo'l!